Bugun 26 dekabr kuni soat 10:30 va 11:00 atrofida Toshkentning Beshyog'och dahasi yaqinida qurilayotgan Humo Arena ko'p tarmoqli muz saroyida yong'in chiqqan. Mazkur hudud atrofi zudlik bilan o'rab olingan. Ushbu ko'chaga olib keluvchi yo'llarda avtomobil harakatlari cheklangan. Ayni damda hududda yo'l patrul xizmat xodimlari faoliyat olib bormoqda. Qalampir o'z manbasining ma'lum qilishicha, yong'in sodir bo'lgan hududga zudlik bilan 10 dan ortiq o't o'chirish avtomobillari yetib kelgan. Ma'lumotlarga qaraganda yong'in binoning omborxonasidan chiqqan. Humo Arena ko'p tarmoqli muz saroyini qurish ishlari reja bo'yicha 2018-yilning 31-dekabrgacha yakunlanib, foydalanishga topshirilishi kerak edi. Majmuada o'lchamlari 60 ga 30 metr bo'lgan ikkita asosiy va mashq muz arenalari rejalashtirilgan bo'lib, bino umumiy maydoni 74 ming kvadrat metrni tashkil qiladi. Bino 4 qavatdan iborat, balandligi esa 36 metrni tashkil etadi.